Biz ailemiz bilen Navoiy viloyatidan kelip, bollar, nevaralar, kelinler, hammamız bana aylanıp, yangi yilga bayramını nişonlash uchun yuribmiz. Mana bu yerlar juda ham bir o'zgacha tarovat baxsh etibdi. Biz o'qigan paytlarimiz bu yerlarda bunaqa joylar yo'q edi. Mana juda ham katta o'zgarishlar. Chiroyli, zamonaviy, hamma bahra olib, mazza qilib bayram qiladigan joylar bo'pti. Mana archalarimiz juda chiroyli bezatilgan. Hamma atroflar juda ham chiroyli. Mana O'zbekistonimiz mana shunday ravnaq topaversin. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Yurtimiz farovon bo'lsin, xalqimiz boy, badavlat, o'zbek xalqini, o'zbekligi mana shunday butun dunyoga tanitilaversin. Hamisha sog'lik salomatlikda bayramlarni nishonlash hammamizga nasib qilsin. Bugün bollarım, navaralarım bilan aynalgani chiqdim. Yangi yil shukri, O'zbekistonda juda ham chiroyli, archalar hamma tomon chiroyli. Xalqimizning kayfiyati juda ham a'lo darajada. Yangi yil barchaga omad, baxt olib kelsin. Har yil ana shunday yil davomida hammamizning yuzimizda tabassum arimasin. Yangi yil bilan yana bir bor tabriklayman.